Barcha-barchaga salom, yangi videoga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Jasmin degan qizcha bilan video olib kiramiz. Minecraft o'ynab kiramiz. Barcha-barchaga salom. Sizlar bilan Aura Maxga xush kelibsizlar. И sani kanali Aura Max emas-ki, maniki. Yo'q, saniki aytaman, saniki. Panik. Shamay. Saniki, panik, paniki. Aniki, maniki, aniki. Tun, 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 tun. Ya. Qaranglar, do'stlar, biza poyezdimiz bor, kursdaylikmi? Mana. Chichib qo'ygan. Chichib qo'ymaganman, san o'zing chichib qo'ygansan. Ya, lava to'kilib ketdi mana buyoqqa. Oh my God. Yo'q, o'zim qo'ydim lavalarni. Nima ya? Просто chiroyli ko'rinishi uchun. Aa, nimadir gap bor. Asl ana Nima? hamma narsani qo'y. Hozir ana shu lavasani cho'ktiraman. Mana bitta tushiraman. Ha. Asl hamma narsani sandiqqa qo'y. Qo'y. Ye. Ha, Ye. Nima Ye. Ye. Hamma narsani sandiqqa qo'y. Bo'lmasa bilasan nima? Bilmayman nima bo'lishini. Oy. Mana. Bitta O'zim narsa men buni qo'yapman. A, qo'yish kerak. Mana bunaqani bilasan? Mana bunaqani. Nima qani? Yo'q. Yo'qman, yo'q. Juda ko'p narsalarim bor. Bu do'stlar, bu birinchi qism, bu olinmaganda bu video. Umuman bu boshqacha qism. Bu anu biz ko'p video chiqaramiz, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Oh, ular o'zi ham pishib ketdim. Issiq juda ko'chaga chiqib. Yonda emas. Qanday issiq? Qanday issiq? Issiq juda. Sovuq, hozir yomg'ir yog'adi, devona. Asl. Nima lava berdi menga? Ha? Nima lava berdi? Yoqqa mol. To'kaman hozir. Yo'q, tente. Oh, Ketdi, yur. Dud chiqdim deb o'ylayman. Chiqadimi deb o'ylayman. Asl, давай ketdi poyezdgacha. Ketdi. Do'stlar, tashqaridan hamma ko'rinadi. Bizning uyimiz ko'rsatdi, bitta ko'rsatdi. Hozir обзор qilib chiqaman. Do'stlar, tanishinglar, bu meni uyim, mani uyim. Mani Tanishinglar, endi Jasminning uyini ko'rsataman. Ikkita uyi bor Jasminni. Bittasi bezandichxona, bittasi yotoqxonasi. Kallam. Mana qaranglar. Bu yotoqxonasi. Mana bezandichxonani qaranglar. Yo'q, asl o'zimga qaytaman. Hozir qani, ye, chiqmayaptimi? A, mana bo'lib chiqdim. Yo'q, o'zimga qaytaman. Qani o'zingga qaytadigan? Nima o'zingga qaytyapsan? Ha, o'zingga qaytyapsan, poyezddanmi? Ha, hozir uni qo'lib olay. Bitta poyezdni olay. Ye, chiqmay qoldi. Telefon qotyapti, do'stlar. E'tibor bermanglar. Telefon qotaverardi bunga. Ey, hozir uramiz telefonni, sizlarga ko'rinmasin o'sha. Hozir. Mana chiqib oldik. Endi qoch. Yo'q. O'lib ketishimga sal qoldi. Endi qaytasan. Qayta, qaytishim kerak. Voh, tushib ketdim. E'tibor bermanglar, yana qoldi. Ay, yana endi qotmay qoldi. Endi biz hozir Qayt. Hozir qanday chiqishni o'ylash kerak. Sog'in lava tushib ketishimga mol. San o'ylaysan mol. Qayt. Hozir qaytaman. Qachay yo'ldan? Qachay yo'ldan, qachay. Yo'q, lava tushib ketaman. Undan video ketib. Do'stlar, e'tibor bermaysizlar, biz video olamiz. Qoch! Ya, Qochay pros. Asl. Ana yur, ketdi yur. Uyimizga ham bir ko'rsating uyimizni. Ko'rsatdik. Hozir uyingni taq Tak. taq taq taq. Ama shu yoqqa beparasat. Taq taq. Beparasat, beparasat. Asl, endi manikini ham taqillatasan. Taqillat. Bunday emas. Taq Taq. Bunday qilib. Cho'p kerak ekan menga, cho'p. Mana, ey! Hozir cho'p berasanmi? Mana, ey. Taq, taq, taq. Ha, taq, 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 taq. Ha. Tinta kerakmi? Ha? Portlatib yuborishga. Yeah. Asl maket. E'tibor beringlar. Shu telefoningiz qotadigan telefoncha. Original telefoncha emas, telefon. Ey! Anavi Plos. anavi qani edi asl? Nima? Topolmayapman uni. Nimani? Ko'p. Uchta qilichim bor, ikkita qilich bo'lib qoldi hozircha. Ha. Voy. U ye. Asl, qaytasanmi senga? Yo'q, qaytmayman. Конечно, qaytaman-da. Men johoni gapini qilyapman. Jitilni qaranglar, ko'zing ilmayindir. Qalaysizlar, jitillar? Va. Zo'rmisizlar, mazalar yaxshimi o'zi? Hamma narsani qo'yib olganmisan? Ha. Mana. Keyin bitta problema qiynayapti mani. Bitta narsa. Qara, mana yoqqa bitta narsa yo'qolib qolibdi. Bu bachani kim olibdi? Mana yo'q. Uy, men uyimga boraychi, hozir olib kelaman. Keyin 64 ta uyingga bor. Oh, 64 ta uyingga bor. Oyog'im og'riyapti. Oh. Qolyaptimi oyog'ing? Ha, bitta latta ber. Tirik qale. Men senga nima latta berar ekanman? Oh. Ahmish. Rolda o'ynashini qaranglar, rolda. Taq, taq, taq. Taqillatma. Azabini buzaman mazon. Nima deb befarosat, nima kerak senga? Uyim portlatib yuboradigan bo'lsang o'zingdan ko'r, bachcha. Qanday portlatasan? Tinta yo'q. Yo'q. San mani uyim portlatsang, masalan, odobchangni beraman. Sal qoldi, san deb lava tushib ketaychi edi. Asl Ha, nima deysan? Kompot boki sani kechirmaydi. Bilaman, uyini portlatib yuborganman. Taqillataman. Taq, taq, taq. Taq, taq, taq. Men ketdim. Men ketdim, bay bay. Men ham ketdim. Jo'xan gapim bu hozir. Jahon gapim bor, sochinlarim meni Ye, qo'shiqni qaranglar, shunaqa ham. Voyay. Ko'chalardan chiq. Voyay, telefon qotyapti. Bergan. Voyay, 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 voyay. Do'stlar, kechirasizlar. Telefon hayajonlanyapti. Men ketdim. Telefon hayajonlanyapti. Men ketdim. Bo'pti. Bye bye. Uyda qulflab o'tdir. Uzoq joylarga ketolman. Ye, ye, ye. Devorni qaranglar. Shunaqa bolalar ham bor ekanman. Yo-mayo. Voy, lava tushib ketdim. Suv! Suv kerak. Men ketaverim. Ay, jig'as, men o'lsam o'zingdan ko'r ekan. Asl, yasab beraman, yasab beraman. Suvga tush, Asl. Suvga tushdingmi? Suvga tush. Yo'q, endi tushaman. Tush, tush, tush. Oh, xudoga shukur tushdim. Sal qoldi. Salgina qoldi-da. Uy, ishlarni olib terash kerak. Tushib ketdim man lava. Yordam berolmaysan. Yordam berolmaymanmish. San ham ye. Ye. Ye plascha. Mana ne do'st. Yaxshi narsa aytolmas. Ana qarshiga ketuvdim. Ye, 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 ye. Rol o'ynashini qaranglar, do'stlar. Qidirib ko'r xohlasang. Wow! Suv. Asl, xohlasang qidirib ko'r. Tirik qilay. Ye. Endi uchib ko'raylik. Ey, e'tibor bermaydi telefon. O'zi urmasam bu qotadi bu telefon. Urmasam bu qotadi. Shuning uchun uramanda. Kechirasizlar-da. Faqat xafa bo'lmayrasizlar. Man Iye. Mana bu yerda olish kerakda uni. Mana shu yer xalaqit qilyapti bitta. Man chiqolmayapman ham. Uzoq joyga ketdim. Qaytizingga? Yo, joyga ketganman. Ishonmasang, qidirib ko'r. Eh, sani qidirguncha vaqt ketadi, vaqt. Men Minecraftni funksiyasi o'zgarganmi desam, asli unday emas. Mana shu xalaqit qilyapti ekan, shundan man urilib ketayotganman. Iye. Mana bu bola kerak emasmi? Endi-chi, mana ko'raylik qani. Yaproq ajdar. Ko'psizlar bu ajdarni. Qovoq qo'ying. Tura qalay. Lava tushirib yuboraman seni. Ha, bo'ldi. Chichib qo'yding. Suv qo'yaman. Manga nima kerak suv? Lava joyga. Oy. Ha? Lavaga kuydim. Suvga tushdim. Lavaga kuydim. Suvga tushdim. Man qilay. Lavaga tushdim. Lavaga. Ey! Suvni qidim. Suv! Suv! Ya, o'laman hozir. O'ldim. Voy! Hozir lava. Suv! Ya, manani ketib qoldi. Man o'lmayman Tushirib hozir. olaman hozir. Vo'q, xudoga shukr, suvga tushdim. Menga ham ber, kiyimlarim ber. Bitta shapka aylanib qolibdi menga. Ye, he, 14 ta qo'ydi. Devona. Shu lavani olib tara bile. Tushib ketma. Yama ya. Ber. Hozir beraman, ey, boshim og'ritdi elading prositcha. Prositcha. Ana kiyimlarim. Yangi kiyim. Yangi kiyim. Ey, lava oqib ketadi hozir, anavlaring. Tez, anavi tez, tez kel. Qilichim. Qiliching shu yoqqa devona. Qani? Bitta lopatka ham bor ekan, bo'pti. Siz bilan Avramax bo'ldi, va yangi videomga xush kelib ketibsizlar, bo'pti.